Qoch. Ay, sekin, sekin. Qishlog'im, срочно muhim xabar. Ertalab qishlog'imizga shaxsan hokim buvani o'zlari kelyaptilar. Birontang uxlamaysan. Ertalabgacha mahallani hamma joyini asfalt qilamiz, obod qilib, куколка cha qilmaymizmi? Xo'p, xo'p. Женский совет, o'zingiz nazorat qilasiz, tushundingizmi? Xo'p, bo'ladi, raisim. Bir kishi hamma uchun, hammamiz hokim buva uchun. Qani, qarsak, qarsak. Ey juva, Ha, hokim kelsa mazza bo'lar ekanda. Nimaga? Mahallamiz obod bo'ladi, qishlog'imiz asfalt bo'ladi. Enangni eri bo'ladi. E, til yo'qolay taytu. Nima rais chalg'itasan? Hammaga ishga давай. E? Давай, hamma tarqal. Tez, tez, tez. Hokim buva kelguncha qilaylik.